o'zbek shoiri, mutafakkir Alisher Navoiy 1441-yil 9-fevralda Hirotda tavallud topgan. Alisher Navoiyning ijodiy merosi nafaqat o'zbek xalqi, balki jahon adabiyoti taraqqiyotida ham alohida o'rin tutadi. Alisher Navoiyni buyuk turk dunyosi Shams ul millat, ya'ni millat quyoshi deya e'tirof etadi. Alisher Navoiy 1483-1485-yillarda 5 yirik doston, Hayrat ul Abror, Sabai Sayyor, Farhod va Shirin, Layli Mamajnun, Sa'di Iskandarini o'z ichiga olgan xamsani yaratadi. Alisher Navoiy 1501-yilda vafot etadi. Alisher Navoiyning asarlari hozirgi kunda ko'plab dunyoviy tillarga tarjima qilinib, o'zbek adabiyotini yanada rivojlanishiga o'z hissasini qo'shib kelmoqda.